bunday qilib mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam va musulmonlar tabuk yeriga yetib borsalar u yerda biror kishini topmadilar chunki rumliklar musulmonlar armiyasi ularga qarab yurish qilib kelayotganligini eshitib ular o'zlarini yurtlariga shom tomonga qarab chekinishlikni ravo ko'rdilar qal'alari bo'lgan shomda qal'alariga himoyalanishlikni ular reja qildilar mana qarang alloh taolo mo'minni qiynashni istamaydi mo'min hamma narsaga tayyorligini ko'rsa bo'ldi hozir mo'minlar ko'rsatdilar hamma narsaga tayyorligini o'ttiz ming kishi bo'lib kerak bo'lsa uch yuz ming kishiga urushishga tayyorligini qurol yarog'i yo'q bo'lsa ham urushishga tayyorligini ko'rsatdi musulmon olloh hech endi o'sha to'polonni o'ziga hojat qoldirmadi haligi aytamizu to'ydan avval nag'ora cholib hali -hal, borsang yo'q qilib seni rum deb munofiqlar qolib ketdi qarang sahobalar ajr olgani qoldi hech yomonlik ko'rishmadi hech qiyinchilik ko'rishmadi ozroq bir necha soat qiyinchiliklar bo'ldi yo'lda dushman qochib ketibdi mana bunga o'xshagan narsa bir necha martalar bo'ldi masalan aytdik muta g'azo ham xuddi shunday holiai sekin orqaga qarab surilaverdi rum orqasidan qo'lmadi rum o'zini yurtiga qaytib ketdi xuddi shunga o'xshash d uhud jangidan keyin abu suyon yana qaytib kelyapti ekan bosib kelyapti ekan degan gap tarqagan paytda rasululloh sallohu alayhi vasallam mushruklarni ortidan tushinglar dedilar ortlaridan tushdilar abu sufyan makkaga qaytib ketdi kelmadi madinaga olloh aytotgandek ollohni fazli bilan hech yomonlik yetmay qaytib keldi sahobalar madinaga mana bu yerda ham hozir xuddi shunaqa bo'lyapti olloh mo'mindan ish qilaman deyishlikni va haqiqatda shu ish qilishga qadam qo'yishlikni ko'rsa bas olloh aytayotgan qiynab nima qiladi olloh mo'minlarni ko'rsatish kerak faqat haqiqatdan mana tayyor qiyinchilikka mana shunday qilib mo'minlar hech jangga yo'liqishmadi rum qochib ketibdi ko'ryapsizmi qarang agar hozir musulmonlar chiqmaganda aksi bo'lardi rum kelaverardi bu yoqqa qarab madinaga qarab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va musulmonlar tabuk yerlarida yigirma kecha turdilar nimaga 20 kecha turganlar chunki birinchidan keldi yu ketib qoldi qo'rqgan o'tirgan ekan bular ham o'zi ya'ni qo'rqib o'tirgan ekan degan his berilmasin Kesin mana deb kutilingan 20 kun biz qochganimiz yo'q o'zi qochib ketibdi romliklar. mana kesin, o'tiramiz biz shu yerda kelmagan romliklar. demak bu yerda musulmonlar qochmadi Rom qochib ketdi mana ikkinchidan atrofdagi qabilalarni qo'rqitib qo'yish arab qabilalari xristianlashgan qabilalar bor edi dedik ularni hammasini taomini tortib qo'yish kerak edi o'sha yerda rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana hozir keladi xolid valid boshchiligidagi bir to'p musulmonlarni qabilalarga urush qilishga jo'natganlar davmatul jandar va boshqa voqealar sodir bo'ladi mana yigirma kecha turdilar o'shanda rasululloh mana aytyaptilar ibn validni bir guruh jangchilar bilan davmatul jandarga jo'natdilar bu o'sha tabuk yerini atrofidagi haligi rumliklarga sotilib ketgan xoin arab qabilalari borib holdin valid ularni podshohlarini u'kaydir ibn abdul malikul kindiy degan odam qabiralarni podshohlari o'shalarni asir olib katta katta g'animatlar olib qaytib kelganlar ikki mingta tuya sakkiz yuzta qo'y yana qancha sovutlar va oltin kumushlar oziq ovqat juda katta g'animatlar olib qaytib kelgan holi ko'ryapsizmi ocharchilik ham qiyinchilik ham vaqtincha ekan olloh aytyotgandekaku bh şey degan ozgina qo'rquv ochlik bilan sinaymiz musulmonlar g'animat qilyapti endi mana o'sha yerdagi arab qabilalarini keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u bilan jizyaga sulh tuzganlar mayli sizlarni biz o'z holinglarga qo'yib qo'yamiz faqat jizya berib turasizlar bizlarga deb o'shalar bilan sulh tuzganlar chunki ular xristian edida ular xristian qabilalar ulardan jizya olish joiz ya'ni shunday qilib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va askarlar qaytib kelishni boshlashdi mana payg'ambarimiz o'sha zikr qilingan muddat turdilar yigirma kunga yaqin tabuk yerlarida keyin ashoblar bilan maslahat qilganlar nima qilamiz rumga hujum qilib boramizmi shom yerlariga manzillariga o'sha qal'alariga yoki qaytib ketamizmi ko'ryapsizmi vahiy nozil qilinayotgan zot rasululloh sollallohu alayhi vasallam maslahat bilan ish qilganlar hamma o'z bilganini qilavermaydi olloh bildirgancha qilib ketaversalar bo'ladi rasululloh lekin maslahatda ko'p gap bor olloh o'z rasuliga buyurganfil amr maslahat bilan ularni ish qiling degan shuning uchun ham payg'ambarimiz maslahat qilyaptilar mana umar ibn xattob roziyallohu anhu aytganlar ya rasululloh agar sayr qilishga rumga qarab ya'ni buyurilgan bo'lsangiz bu, sayr qiling ollohni buyrug'i bo'lsa mana biz unga hech qanaqangi e'tiroz bildirmaymiz deganlar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki agar menga rumga sayr qilish buyurilgan bo'lganda men maslahat qilib o'tirmasdimi sizlar bilan deganlar allohni buyrug'ida maslahat qilinmaydiku to'g'rimi namoz o'qiymizmi yo'qmi deb maslan maslahat qilinmaydiku rasululloh aytganlar ha shu buyurilmagani uchun sizlar bilan men maslahat qilyapman deganlar mana bu yerda ham katta bitta fiqq kelib chiqyapti ko'ryapsizmi farzligi aniq narsada maslahat qilib o'tirmaydi farzligi aniq narsada u maslahat inson qilishi noma'lum bo'lib turgan ikkilanib turilgan ishlarda bo'ladi xuddi shunga binoan istixora masalasida ham necha marta aytdik biz farz bo'lib turgan ahkomda istigxora qilinmaydi nima qilay hijobga kirmoqchiman istigxora qilay deyilmaydi namozni boshlamoqchiman istixora qilay deyilmaydi istigxora farz narsada bo'lmaydi muboh narsada yoki bo'lmasam mustahab bo'lib turibdi ba'zi narsa masalan qilmasak uni gunoh yo'q ana yani shunda endi qilsakmikan hozir hozirga to'g'ri kelarmikan shu qilishimiz kerak to'g'ri lekin hozirga deb ana yani shunaqangi narsalarda istixora qilinadi chunki istixora ham bir maslahatda u ham ya'ni shundan keyin umar roziyallohu anhu aytganlarki ya rasululloh rumni juda ko'p jamoatlari bor deganlar shomda bo'lsa islom ahlidan hech kim yo'q bizga yordam beradigan odam yo'q deganlar ya'ni biz ularga yaqinlashib qoldik bu ularni qo'rqitib yubordi ya'ni yetadi shu deganlar qo'rqitib yubordi ularni bu endi biz bu yo'l qaytib ketsakda keyin o'ziz fikringizni bir o'ylab ko'rardigiz yoki olloh bir boshqa bir amrini o'zi paydo qilardi o'shandan keyin yana yangitadan hujumga kelardik xullas qaytib ketishlikni ma'qullayaptilar umar roziyallohu anhu ko'ryapsizmi qarang shijoatli odam degani hamma vaqt endi u shijoatlik fikr beraverish kerak degani emas u hozir odamlar masalan bir ikki marta shunaqangi shijoatlik fikr bildirsa o'sha shijoatlik fikrlari to'g'ri chiqib qolsa odamlar keyin olqishlasa uni zo'r ekansiz desa o'ylaydiki endi har safar an ana shunaqa qilish kerak har safar haligi eng keskin fikrni bildirish kerak shunaqa his keladi unaqa emas biz necha marta aytyapmiz odamda ana yani shu keskinlikni rivojlantirilganidek shijoatni o'z o'rnida bu shijoatni jilovlashlikni ham rivojlantirish kerak bir qancha voqealar umar roziyalohu anhuni siyratlaridan masalan mana hozir birinchisi mana qaytib ketaylik deyaptilar bu aslida umarni fikrlariga to'g'ri kelmasdi to'g'rimi urushish kerak deb turishga o'xshardi umarni fikri yo'q qaytib ketamiz deyapti xuddi shunga o'xshab abubakr roziyallohu anhu zakot bermanglar bermaydiganlarga urush qilaman degan paytlarida abubakir urush qilaman deganlar umar qanday urushasiz axir la ilah illoh m rasululloh dyapi ular degan mana shu hislatigizdan aldanmang o'zizcha agar juda keskin fikrdagi odam bo'lsangiz shijoatlik hamma vaqt bu shijoatim to'g'ri chiqadi deb o'ylamang aksiyam ba'zi odamlar o'zicha bir halimli bo'ladi gohida halimlik qiladi hikmatlilik qiladi rostdan halimligi to'g'ri chiqadi endi bu degani siz har doim shu muloyim bo'lishingiz to'g'ri chiqadi degani emas o'ylashingiz kerak o'rni bor uni qilinishlikda shijoatda ham muloyimlikda ham shuning uchun ham umar roziyallohu anhuni qarang ma qaytib ketish kerak y rasululloh deb fikr bildiryaptilar chunki rum birinchidan o'zini uyida bo'ladi hozir shomiga hujum qilib uborilsa ikkinchidan musulmonlar hali unaqangi tayyor emas rumga hujum qilish darajasida de, qurol yaroq jihatdan ham adat jihatdan ham zarar bo'lishi mumkin adabini berish bo'lsa adabini berdik deyaptilar mana rum islom tarixiga qarang qachon fath bo'ldi rum to'laqonli ravishda ham fath bo'lgani yo'q tushunyapsizmi rasululloh zamonlarida mana mo'ta g'azotida bitta hujum taboi g'azotida bitta hujum undan keyin usamat amir usamati zayd boshchiligidagi amirligidagi askarlar bilan hujum undan keyin umar roziyallohu anhui zamonlarida qancha hu hujumlar undan keyin boshqa sahobalar mana moviy roziyallohu anhu zamonlarida u kishini o'g'li ibn moviya boschiligida istanbulga qancha hujumlar bo'lgan sahobalar bilan undan keyin abbosiylar zamonlarida undan keyin usmoniylar qancha hujum qildi oxiri usmoniylar istanbulni fath qildi mana lekin rum bu bilan yiqilib ketmadi rum u yoqqa qarab ko'chdi mana rim yurtiga qarab haqiqiy italiya rim ana shularga qarab ko'chdi hali ham rum bor o'shalar rum hali ham ko'ryapsizmi bu bir martada fath bo'lishi imkonsiz imkonsizdi bunaqangi katta imperiyani ana shuni bilganlar sahobalar ko'ryapsizmi voqelikni Man, khilip, bir, Mezim, no khayang, ha, huzur, afotu, mana haqiqiy fikr qilib ish qilish kerak bir tepishda yiqilib ketmaydi unaqangi katta davlat hozirgi kunda ham xuddi shuni aytyapmiz mana odamlar o'ylayaptiki mana hozir abolar tarqayapti viruslar boshqalar bunday qarayapti yiqilib ketadi katta katta davlatlar deb o'yladi hech narsa bo'lmagandek oyoqqa turib ketyapti mana xitoy bir o'lib ketsa kerak shu bilan yo'q bo'lib sinib ketsa kerak bular deb o'tirsak hech narsa bo'lmagandek yana hamma ishni davom ettiryapti hai boshqalar ham xuddi shunaqa qiladi ko'rasizlar odamlar ajablanadi shunda ey bu balo dedinglar nima bo'ldi bular oyoqqa turib ketdiku yana deydi oyoqqa turaveradi u lekin zaiflashib oyoqqa turadi u borgan sari zaiflashib zaiflashib ana shunaqa bo'lib sekin sekin yiqiladi bir marta yiqilmaydi bunaqangi katta kuchlar ollohni sunnati bunaqa emas shunga o'xshab mana maqsad umar roziyallohu anhu bilganlar mana shu narsani shuning uchun ham aytayaptilarki qaytib ketaylik ya rasululloh rum juda katta jamoat deganlar shomda bizga hech kim yo'q yordam beradigan uni ustiga oziq ovqat kerak rum agar tasavvur qiling urushmasdan qal'alariga kirib olgan taqdirda ham musulmonlar uzoqqa bormasdi chunki rumni qal'alarida oziq ovqati bor rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ttiz ming askarga qayerdan oziq ovqat yetkazib beradilar rumda hech kim yo'q deyapti umar mana musulmonlarga yordam beradigan qayerdan ta'minot bo'ladi u yerda ha indamay o'tirsa ham rom musulmonlar uzoqqa bormasdi ha endi urushsachi yani ana shuni bilganlar yani shuning uchun ham voqelik bilan fikr qilib qaytib ketaylik deyaptilar adabini berish bo'lsa qo'rqitish bo'lsa qo'rqitib qo'ydik mana rostdan shunday bo'ldi rasululloh sallallohu alayhi vasallam umarni fikrini yaxshi sanadilar va qaytib ketishga madinaga buyruq qildilar qo'rqitish kerak bo'lsa qo'rqitilidiu ya'ni b endi hozir siz ayz mumkin nima bo'ldi xo'p endi shuncha joyga 700 yuz kilometr borish 700 yuz kilometr qaytish 20 kun u turish 1.5 oy shuncha odam sarsansagardon nima qilib kelganlaring bo'ldi endi deysiz nima qilganimiz bo'ldi agar hozir shunday qilinmaganda aytyapmizku rum madinaga bosib kelardi rum shundan keyin qaytib madinaga hujum qilmagan hujum qilishni o'ylamagan ham gap bu yerda faqatgina rumni fath qilib ketishligida emasda uni o'sha şey, hujumini daf qilib qo'yildi uzoqroq yur musulmonlardan deb u ni daf qilib qo'yildi agar musulmonlarni zardasini ko'rmasa buni faqat bunaqa paytda mana shunaqangi darvoza ikki tomonga qarab ochilib ketadi mana hozir mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayollariga til tegirgan odamlarni mana hamma o'ldiraman so'yaman qilib qoldi o'ldirish kerak deyildi chiqib olib turib kimlardir oshu yerda aqllilik qiladi nima foydasi bor endi bu gaplarni deydi o'ldira olamdiding o'ldir degan bilan deydi o'ldir degan bilan olmasak ham rasululloh ham hozir mana rumga hujum qilgan bilan birontasini o'ldirmadilar lekin shundan keyin sichqonni uyi ming tanga bo'lib kalamushka o'xshab ining kirib ketdimi mana shular rasulullohni haqorat qilganlar qani hozir yo'q mana o'ligi ham yo'q tirigi ham yo'q hech kim bilmaydi qay yerda yuribdi yashisini va hamma yoqda ovoza bo'ldi shahar bedarvoza emas rasulullohni yoki u dinni shiorlarini şey bunday ustidan kulish mazharalash unaqangi narsa xohlagan odam xohlaganini qilaveradi emas ana shunaqa paytda unaqangi muloyim supurgulik qilish hozir baribir o'ldirishni imkoni bormi deb bu masalani shunday ikkita baqaga qarab ochib yuborish bo'ladi eshigini o'ldir oling o'ldir olmang qat'iyatni ko'rsatishlik kerak bu siyosat bu ha keyin agar borib borib ha bular quruq siyosat qilar ekan o'ldirmas ekan ham desa bir ikkitasini o'ldirib ham ko'rsatish kerak sulloh alayhi vasallam shuning uhun mana baribir bu fikrlardan qaytmaganlar romga hujum qilish fikrlaridan qaytib ketish degani shuning uhun ham vafotlaridan oldin usomat zayni keyin boshligida jo'natadilar mana ya'ni romga yani, shunda bu g'azot tabuk g'azotidan qolib ketganlar endi masala o'shalarga kelib taqalindi ular bir necha turga bo'lindilar tabuk tabukg'azotga bormaganlar yana takror aytaman qarang islom uchun xizmat qilish kun ko'rmaslik degani emas sahobalar hozir islom uchun xizmatga chiqdida hech kim zarar ko'rmadi biror odam o'lmadi qarang ollohni shunday ne'mati bilan g'animatlar bilan ajr bilan yorug' yuz bilan madinaga qaytib ki kelinyapti jon shirinlik qilib qolib ketganlar bo'lsa endi qarang ajrdan mahrum g'animatdan mahrum yorug' yuzdan mahrum ko'ryapsizmi ozgina jon shirinlik qo'rqoqlik qilish odamni qanaqa kuyga soladi mana ular bir necha turga bo'linadi qolib ketganlar birinchilari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buyruqlari bilan o'zi qolganlar madinada bular masalan rasululloh madinaga amir qilib muhammad ibn maslamani qoldirdilar ahli baytlariga amir qilib ali ibn abu tolibni qoldirdilar shunga o'xshagan rasulullohni buyrug'i bilan qolgan odamlar bo'lgan bularga hech ayb yo'q ikkinchi turdagi qolganlar uzrli kishilar olloh rasuli tomonidan uzr berilgan odamlar o'zi masalan chollar kasallar faqirlar ya'ni quroli ham yo'q haligi ulovi ham yo'q oziq ovqati ham yo'q hech vaqosi yo'q yig'lab qaytib ketdilar dedi-ku. o'shalar faqirlar ya'ni ha, ularga ham, ya'ni hech kim indamadi chunki ular yig'lab qaytib ketdi janga chiqaolmayotga 3 turdagilar haqqoniy mu'min, lekin dangasaligi tutib e'tiborsizlikdan isyondan qolib ketdilar ular masalan abu luboba va u kishining ashoblari va qolib ketgan uch kishi kab ib molik hilolib nima ibn robiy va shunga o'xshagan yana bitta uchinchilari hozir o'tamiz ularni uchta odam bular uchlalari hech qanday uzursiz hech qanday bahonasiz qolib ketganlar lekin mo'min Xo'p, 4 turdagilar munofiqlik qilib qolib ketganlar ular tabuk g'azotidan nifoqlaridan iymonsizligidan qolib ketdilar ya'ni ular bular hozir o'lib ketadi deb o'ylagan har doimgi fikrlari bular hozir o'zicha kattalik qilib rumga hujum qilyapti hammasi qirilib ketadi deb qo'rqoqlikdan musulmonlarga yomon gumon qilgandan qolgan endi qarang qolgan kishilar ana shunaqangi 4 taqsimga bo'linib ketyapti olloh ajratgan bularni men siz emas rasuli ajratgan bularni shuning uchun ham bugungi kunda aytyapmiz bir islomdagi buyruqni qilmayotgan odamlar bo'lsa ularni hammasi bir xil toifaga tushmaydi hech qachon bu islomni siyosatiga to'g'ri kelmaydi masalan aytyapmizku olloh nozil qilgani bilan hukm qilmaganlar hamma kofir shunaqami yo'q uni biz o'tdiku darsida unday emas islomda hech qachon hammaga bunaqangi yoppasiga hukm berilmaydi kofirga nisbatan masalan xayrixoh bo'lganlar hammasi kofir shunaqami yo'q har doim unaqa emas ularni nechi xil taqsimlari bor xuddi shuningdek mana jihodga chiqmaganlar hammasi saroy mullami hammasi qo'rqoqlarmi jihodga chiqmaganlar hammasi shu hayz nifozdan gapirib yurish kerakmi faqat yo'q unday emas taqsimi bor chiqmayotgan odamlarni kimdir o'zi kerak bo'lsa o'sha mujohidlarni amirlarni buyrug'i bilan jihodga chiqmaydi seni ishing o'sha yerda deydi ularga kimnidir uzri bo'ladi kimnidir bo'lsa mana garchi chiqmagan bo'lsa ham chiqqisi kelib o'zidan o'zi uzu achinib turgan bo'ladi siz ularni saularga tenglashtirib qo'yolmaysiz kimnidir bo'lsa haqiqiy munofiq bo'ladi to'g'ri bu narsani kasrini biz aytdik mana davlat jamoatda ko'rdik shunday chiqyaptida jihodga chiqmagan deb turib ana bu saroy mullalar bilan katta katta shayxlarni bir xil qilib qo'yyapti mana aytdikku katta katta shayxlar abu qotada falastini deysizmi maqdisiy deysizmi o'shalarni mana bu butiylarq yoniga qo'yib qo'yyapti bu insofdanmi bu narsa islomda bunaqangi adolatsizlik bo'lmaydi hech qachon odamni odamdan farqi bor xullas mana shularni hozir birma bir qisqa qisqa ko'rib o'tamiz ya'ni to'rt toifa jangdan qolib ketganlar baroat e, surasining aksar oyatlari tavba surasi ana shu tabuk g'azoti haqida tushgan shuning uchun ham tavba surasi deng bu surani tabuk surasi deng yoki baroat surasi deng hammasi mumkin aksar oyatlari tabuk g'azoti jangidan qolib ketganlar haqida tushgan qaraysiz hozir bu bir poraga yaqin sura hammasi munofiqlar haqida gapiradi deyarli odamlar hozir mana shu narsani tushunmaydi o'zingni o'zing kovlaverarkansan birov birovingni kovakansan hech tinch o'tirmaydigansizlar jonga tegdinglar deydi axir bu qur'on manhaji ichimizdagi nifoqlarni fosh qilish ichimizdagi xoinlarni fosh qilish qur'onda olloh bu narsaga suralar ajratgan tavba surasi mana munofiqun degan sura bor qur'onda bitta niso surasini qancha oyatlarida munofiqlarni kirdikorlari fosh qilinadi olimron surasini qancha oyatlarida munofiqlarni kirdikorlari fosh qilinadi ahzob surasini qancha oyatlarida munofiqlarni kirdikori fosh qilinadi u bir birovini kavlash emas bu qur'on manha bu narsa endi bu mavzuga kirishdan avval ya'ni qolib ketganlarni tafsilotiga kirishdan avval olloh o'zi qur'onda jihoddan qolib ketish xatarlarini gapirgan biz shuning uchun ham buni gapirib o'tirishimiz kerak deyaptilar

agar olloh yo'liga qo'zg'adinglar deyilsa yerga deb tashladinglar oxirat qolib hayot dunyoga rozi bo'ldinglarmi oxirat oldida hayot dunyo axir bir ozgina matohku ya'ni oyatda ey iymon keltirganlar degan siyg'a bilan boshlanishini qarang chunki hozir aytyapmiz jihoddan qolib ketgan munofiqlar haqida gap ketadi to'g'rimi endi bu narsa mo'minlarga judayam bir og'ir botishligi mumkin biz ham munofiq bo'lib qoldik deb ular xomush bo'lib ketishligi mumkin shuning uchun ham avvaldan olloh taolo mo'minlarga ularga bir ozroq tanbih bo'lsada tanbih asnosida ularni ko'nglini ko'tarib qo'yyapti sizlar iymon keltirgan safidan chiqib qolganlaring yo'q baribir ham hozir jangdan qolib ketgan munofiqlarni gapiriladi u sizlar emas bizga aytilyapti deb o'ylamanglar uni sizlar sizlar ham qoldinglar to'g'ri munofiqlar qolganga o'xshab lekin baribir farqliylar bor ular munofiq bo'lib qoldi sizlar mo'min bo'lib qoldinglar ko'ryapsizmi tanbih asnosida ham hissiyotni rioya qilib turish kerak odamni ya'ni iymonini inobatga olish kerak shuning uchun ham olloh Allah, taolo ey munofiqlar nima bo'ldi sizlarga deb boshlamayapti ey iymon keltirganlar deb boshlayapti nima bo'ldi sizlarga ya'ni yarasharmidi endi sizlarga shu iymon keltirib turib olloh yo'lida qo'zg'alinglar deylinsa qolib ketishlik yerga og'irliklaringni tashlab endi olloh yo'lida qo'zg'alinglar degan iborani aytdik mana o'tgan darslarda biz mana shu hujum jihotiga dalil qo'zg'alish chunki u o'tirib olib himoya qilish emas hujum borib ketish qayergadir nafor degani shu ketish shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vassallam hadisda aytganlar agar amir tomonidan jangga qo'zg'alinsanglar jangga chaqirilsanglar jangga chiqinglar deganlar yerga og'irliklaringni tashladinglar deyapti olloh yerga og'irlikni tashlash degani hech shu o'zimizda haligi aytadiku qo'polroq bu aytishimiz yaxshi emas shu orqasini ko'targisi kelmadi degani bu nimadan kelib chiqadi qarang maishat uy joylarda yaxshi yaxshi qilib joylanib olgan moshinalar minib olingan xotin bolchaqalar ko'payib ketgan ishlar joyida kasbkor hamma narsa joyida Yani yani. dese, mana bular odamni o'sha o'tirgan joyiga og'irligini tortadi ya'ni oyog'ida kishanlari ko'p degani agar jihodga borish desa ana shuncha kishanlar uni orqaga qarab yerga tortadi buni biz o'tdik mana sahobalardan shunday bir sahobiy keldi qarasa ikkita xotini chaynani atrofiga suvlarni sepib kutib o'tiribdi ikkalasi ham shirin shirin ovqatlab pishirib o'tiribdi ikkalasi ham bezanib yasanib kutib o'tiribdi bunday qaradida rasululloh oftobda men bo'lsa shu maishatda bo'laman bu adolat emas deda shundoq chiqib ketdi ko'rdigizmi kishanlarni b yechib chiqib ket oldi kishanlarni yechib chiqib keta oldi mana olloh ay ana shuni gapirgan nega sizlar o'sha yerga og'irliklaringni tashladinglar ya'ni nimaga o'sha yuqoridagide maishatlarni deb yerga o'tirib qoldinglar hayot dunyoga rozimisizlar oxiratni o'rniga axir hayot dunyo oxiratni oldida azmas bir matohku bu dedi rasululloh sallloh alayhi vasallam hadisda aytganlar dunyo oxiratga nisbatan o'lchovi birlaring dengizga bir barmog'ini suqsinda keyin olib qarasin dengizdan nimani oldi bir necha gram suv oldi to'g'rimi dengizdan dunyo oxiratga nisbatan ana shunday deganlar bu nima degani jihodda o'lib ketish degani işte hozir mana televizorda oq qora qilib ko'rsatayotgandek shunday vatanni tashlab qovun tarvuzni tashlab yam yashil yurtlarni tashlab ota ona farzand xotin guldek xotinlarni tashlab shunday uy joylarni tashlab qayg'urda go'rda sahro biyobonda itdek xor bo'lib o'lib ketish degan odamlarga aytilingan bu bu seni chiroyli chiroylik vataning qovun tarvuzing yam yashil o'lkang guldek xotining shunday shirin bolang kasbkoring oh, oxiratni oldida ya'ni bu odam jihod qilib o'lib ketayotganda yetgan darajasini oldida senga dunyoda ko'rinishidan itdek xor bo'lib tuproqqa belanib o'lib yotgandek ko'rinsa ham oxiratni oh, right oldida dengizga barmoq tiqqanchalik emas seni bu dunyoying nimani olasan dengizga barmoq tiqib tasavvur qilib ko'rgin gram suv chiqadi oxiratni oh, right oldida dunyo shunaqa bir dengiz oxirat oh, right, jannat buni oldida yo bu tugab qolganmi nima nimayo faqat sahobalarga aytilganmi bu yo'q oxirat yani, tugab qolmaydi kim qiyomatgacha shuning uchun ham olloh mana ey sahobalar demayapti ey iymon keltirganlar deyapti bitta sahobalarga xos emas bu hukm ya'ni endi quronni ochiq bu yerda mo'minlarga tabeh berishini qarang dunyoga rozi bo'ldinglar ham oxiratni qo'yib odam soih bo'lishi kerak solih degani ochiq bo'ling mard bo'ling agar bir narsa mana shunaqangi gunoh qilib qo'ysangiz yoki bo'lmasam bir ibodatni tark qilib qo'ysangiz bag'ona oqtarmang ochiq bo'ling tan oling olloh mana bu yerda mo'minlarni bahonalarini inobatga olmayapti qarang ya'ni havo issiq edi xotinimizni oldida hech kim yo'q edi endi o'ttiz mingta askar bor edi bitta men qo'shilsam nima bo'lardi u bilan bitta men qolib ketsam nima zarari bo'lardi degan bahonalarni hech qaysi inobatga olmang ochiqchasiga aytayaptiki shu hayot dunyoga rozi bo'ldinglar bugungi kunda ham shuning uchun aytasiz bu kim xohlasin bu narsani kim xohlamasin xohlasangiz agar shuni tushunib oling tan olsangiz o'zingizga foyda chunki alloh Allah taolo hozir o'sha jangdan qolib ketganligida meni uzrim yo'q ey robbim ye rasululloh deb keyin rasulullohni oldiga kelib meni bahonam yo'q men dangasalik qildim rostdan ham qo'rqoqlik qildim degan odamlarni olloh maqtagan ey iymon keltirganlar allohdan qo'rqinglar ana shunaqangi sodiq bo'linglar hech bo'lmasam degan bahona qilmanglar sodiq bo'linglar rostini aytinglar ha biz shu qo'rqoqlik qilyapmiz biz shu dunyoga berilib ketganmiz biz rostini ayting bahona qilmang hozir odamlarda bahona ko'p ey hozir amerika yo'q qilib yuboradi baribir jihod qilgani foydasi yo'q hozir rossiya yo'q qilib yuboradi jihod qilganni foydasi yo'q hozir chegaralar bor hozir deydi qurol yo'q bizda deydi samolyot yo'q vertolyot yo'q tanka yo'q sputnik yo'q u yo'q bu yo'q bahonalar qilaveradi rostini ayt qilmasang ham rostini ayt shu senga foydaliroq munofiqlarga o'xshab bahona qilma olloh ularni uzrlilar degan jaal muazirun degan uzrlilar keldi sizni oldingizga degan hozir o'tamiz ularni o'sha safga ular tushib qolmang rostini ayting bahona qilmang mana olloh rostini mana bu yerda solih aytyapti rozi bo'ldinglarmi deyapti nima hayot dunyoga deyapti hech qanday bahon bu hozir biz gapirayotgan xavflar o'shanda ham bor edi rom kuchlik bizda ulov yo'q bizda qurol yo'q bizda ovqat yo'q yegani ichimlikka suv yo'q hattoki axir oxiratni oldida bu hech narsa emas edi olloh keyingi oyatda olloh taolo aytadi illa tanfiru yuazibkum azaban alima va yastabdil qawman agar jangga qo'zg'almasanglar sizlarni alamlik azob bilan azoblaydi subhanalloh qarang mana bu oyat kimga aytilyapti munofiqlarga emas oyatni avvalini o'qing yuqoridagi oyatni davomi bu tavba surasidagiyai o'ttiz to'qqizinchi oyat yuqoridagi o'ttiz sakkizinchi oyat edi agar sahobalarga aytdi to'g'rimi boshlandi ey iymon keltirganlar deb ana shu iymon keltirgan lekin qolib ketgan sahobalarga aytilyaptiki agar jangga qo'zg'almasanglar alamlik azob bilan sizlarni azoblaydi bu nimada azoblaydi ba'zi ulamolar aytganki oxiratda degan ba'zi ulamolar aytganki dunyoda degan ikkalasi ham bir biriga teskari emas xoslatan dunyodaligi xoslatan dunyodaligi kuchliroq tafsir buni hayotda ko'ryapmiz hayotda ko'ryapmiz bu narsani odam jihod qilmaylik deydida jihod qilmaylik deydi de? keyin kofir bosib keladi shunaqangi jonidan o'tkazib azob beradiki shu jihodda o'lib ketganim qani deb deboradi agar jihod qilmasanglar degan alamlik azob bilan azoblaydi sizlarni siz o'ylaysizki kofir azoblayapti meni deb o'ylaysiz kofir azoblayapti sizni to'g'ri lekin o'sha kofirni qo'liga sizni tushirib qo'ygan kim o'sha kofirni sizni azoblladigan qilib qo'ygan kim Alloh. shuning uchun Alloh azobni o'ziga nisbat bergan hech qachon olloh o'zi kelib azoblamaydi bizni to'g'rimi kimdir orqalik azoblaydi lekin ana shu allohni azobi ekan hozir ko'ryapsiz nechta odam jihodga bormay deb turib qamalib baribir qamoqlarda yotibdi qiziqda bu narsa tezirdan chiqaryapti qancha odamlarni mujohidlar jihodga ketayotganlarni deyaptida jihodga ketayotganlarni ushlayaptida urdirib teptirib gapirtirib keyin qamabyuorati adamlik azob qarang bu jihodga ketaman demagan bo'ladi ana shu odamlarni aksarini qarasangiz yoki jihoddan qochib chiqyapti qancha odam har xil bahonalar bilan tashqariga jang tugadi uydi buydi deb qanchasi qamoqlarda yotibdi ana shunaqa odamlar hozir shundoq turkiyaga o'tyaptida qochib chiqyapti jihoddan shundoq oshulanyapti qamoqda yotibdi hozir alamlik azobni chekib yotibdi odam o'ylaydiki jihod qilsa balo keladi jihod qilsa qiynaladi deydi yo'q olloh aytyaptiki agar tark qilsanglar alamlik azob keladi deyapti buni tasdig'i xitoyni qarang xitoyni qarang mana uyg'urlarni qarang uyg'urlar hech xitoyga jihod qilganligi yo'q lekin alamlik azobni ko'ryapsizmi? Yu'azibkum azaban Qamoqda endi Alloh biladi ularni nima qilib azoblab yotdi hozir uyg'urlarni va qamoqda masii ham qarang uyigacha kirib olgan xitoy ko'ryapsizmi jihod qilish azob emas jihodni tark qilish azob sababi bo'snani qarang tarixini qanaqa ka kunlar o'tgan o'sha yerda musulmonlarni boshidan mana yaqin tarixda myanmar o'tdik Ularda ko'rdik hayotda mana qanaqangi ka qiyinchilik bo'lganligini bu bundan ham yomoni yaqin kunlarda mana rasm tarqadi bir bashshorni qamoqxonasidan suriyada bashshor mana bu haligi xur shunga o'xshagan o'ziga muxolif jangarilar e, borku o'shalarga kelishuv taklif qildi sulh tuzaylik agar qurollarni tashlasanglar biz sizlarga omonlik beramiz shuncha yil urushganlaringni kechirb yuboramiz dedi o'n yil urushganlaringni kechiriavuboramiz bizga faqat topshiringlar shu joylaringni taslim bo'linglar qurollaringni topshiringlar dedi mana shu şu kofirni shunaqangi xoinligiga ko'zi ochilmagan jayshuhurr amirlari ularni kattalari qurollarini topshirib yerlarni topshirib taslim bo'lib berdi bashshorga qo'yib qo'ydi bashor ularni bir oy qo'ydi ikki oy qo'ydi uch oy qo'ydi xoyinlik qilib yurdi mana bizga qo'yib berdi deb keyin bitta bitta suiqasd qilib ularni o'ldirib ketishligni boshladi yaqinda aytganim bir rasm tarqadi bundan bir yil avval bashshorga ollohni la'nati bo'lsin deb urushib yurgan bashshorga qarshi urushib yurgan jayshuhurni amirlaridan bittasi o'sha bashorga taslim bo'lgan u menga omonlik beradi deb o'ylab qamoqxonada yotibdi haligi odam siklitdek suyagi chiqib qolgan shunaqangi azob berishgan ovqat bermaydi suv bermaydi siklitga o'xshab qolgan tirik qamoqxonada yotibdi ko'ryapsizmi qarang mana jihodni tark qilib omonlikka erishaman deb o'ylagan odamni ahvolini olloh ayamaydi hozir buni olloh sahobalarga aytyapti yay halladini amanu deb boshlagan bu yo'lga chiqqandan keyin qiyinchilikni ko'rib shundan endi orqaga qaytsam yaxshiroq tinchroq yashayman degan odamni olloh ayamaydi yazibkum azaban a degan alamlik azob bilan azoblaydi u dushmanni qo'liga tushib qolasiz u jihoddagi qiyinchiliklariz yarador bo'lib bu yoqda joyiz kesilib ketganliklari hech narsa emas bo'lib qoladi mana shu oyatni ma'nosia azaban sizlardan boshqa odamlarni o'rnlaringga almashtirib qo'yadi degan istibdol boshlanadi biz ollohga kerak ki emasmiz shuni tushunib oling olloh bizga kerak ki din bizga kerak biz siz ham din yuraveradi biz dinni yura ko'tarib turgan joyimiz yo'q mana aytyapmizu inson sezmay qoladi men dunyodagi eng katta mujohidman men dunyodagi eng katta da'vatchiman men dunyodagi eng katta molim bilan dinga xizmat qilayotgan odamman deb laqillab yurgan joyingizda olloh shunday besh yil o'n yilni ichida boshqa odamni olib chiqib keladi qaraysizki ummat shundoq o'sha odamga o'tib ketgan og'zi ochilib qolaveradi siz shundoq o'yindan chiqib qolasiz sezmay qolasiz qanday o'yindan chiqqaningizni bu istebdolni olloh taolo uchta ana Allah. shu dinga xizmat qilayotgan odamlarda ham aytgan ya'ni dinga xizmat qilayotgan odamlar uch toifaga bo'linadi birinchisi mana joni bilan xizmat qilayotganlar ikkinchisi moli bilan xizmat qilayotganlar uchinchisi ilmi bilan dinga xizmat qilayotganlar uchalasida ham istibdol bo'ladi agar dinga xizmat ortidan qiyinchilik kelganda o'sha qiyinchilikdan qo'rqib endi tinchgina yashaylik qo'ygin desa agar shundoq almashilinadi boshqa odamlar keladi sizni kofirni qo'liga tashlaydi olloh itdek xor qiladi sizni bunga bitta dalil mana jihodni qarang agar sizlar hozir jihod qilmasanglar deyapti shundoq boshqani olib keladi sizlarga esa alamlik azob beradi bu nima degani sen kofirni qamoqda yotasan kofirni qo'lida alamingni chekib yotasan olloh boshqa mujohidlarni olib keladi o'rningga ko'ryapmiz bu narsani hayotda aytilishga hojati yo'q buni jihodda istibdol bo'larmikan almashtirish shundoq almashtirib tashlaydi endi da'vatda qarang alloh taolo buni adashmasam moyda surasida shekilli moyda surasida aytgan

mana shu joyi ishoraki oyatda faqatgina qurol bilan qo'l bilan jihod qilish nazarda tutilmagan mana shu oyatda til bilan jihod qilish nazarda tutilngan alloh yo'lida jihod qiladida malomatchi malomatdan qo'rqmaydi bu nima degani ya'ni da'vat qiladi tilida tabiiyki tilda jihod qilganingizdan keyin malomatchi ko'payadi sizga mana hamma malomat qiladi ana shunda qo'rqmaydi degan malomatchi malomatidan malumat mo'minga hokisorlik bilan kofirga shiddatlik bilan da'vat qiladi davat jihodida davom etaveradi ana shunaqa odamlarni olib kelib qo'yadi agar sizlar shunaqa qilmasanglar degan buni ham hayotda ko'ryapsiz bitta odam da'vatga chiqadi sekin sekin bitta bitta bo'shaveradi bo'shayveradi bo'shayveradi yumshayveradi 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 oradan bir besh yil o'n yil o'tgandan keyin qarasa shunday maydondan chiqib qolgan bo'ladi olloh boshqa odamni olib kelgan gurillatib da'vat qiladigan odamni olib keladi bu hech kim ayalmaydi deb yo'lda shuni tushunib oling da'vatda ham ana xuddi shunday endi uchinchisini qarang istibdol uchinchisi islomga eng yaxshi xizmat qilayotgan uchinchi toifa moli bilan xizmat qilayotganlar agar ular ham o'zlaricha endi moli bilan jihodga xizmat qilishlikni ortidan kelayotgan xatardan qo'rqsa tushunyapsizmi keyin bu jihodni mol bilan jihodni tark qilsa tinchgina o'tiraylik terroristlarni ta'minlad deb qamalib ketmaylik undayedi bundaydi degan qilib

yashikka pul tashlash degani emas alloh yo'lida deganda qur'onda jihod nazarda tutilinadi ilm jihoti bo'lsin qurol jihoti bo'lsin qanaqa jihod bo'lsa ham ana shunga sizlar infoqqa chaqirilnasizlar sizlardan kimlardir qizg'anchiqlik qilyapti kim qizg'anchiqlik qilsa o'ziga qiladi olloh behojat sizlar muhtojsizlar agar bosh tortsanglar olloh shunday boshqa odamlarni olib keladi degan so'ngra sizlarga o'xshagan bo'lmaydi ular ko'ryapsizmi uchta surada tavba surasida moyda surasida muhammad surasida islomga xizmat qiladigan uch toifa moli bilan jihad qiladigan yoki birinchisi mana joni bilan jihad qiladigan ikkinchisi tili bilan jihad qiladigan uchinchisi moli bilan jihad qiladigan yani ana shu uch toifaga ogohlantirish bergan agar uchalang bu yo'ldan agar bosh tortsang uni ortidan kelayotgan zararlar qiyinchiliklardan qo'rqib shunday Alloh boshqa odamlarni olib keladi senga o'xshagan bo'lmaydi degan siz qolib ketaverasiz qolib ketsangiz ham qaraydi alamlik azobni beradi alamlik azobni qo'pol bo'lsa ham odam haligi yemagan somsasiga pul to'laydi ha shu yo'lni oxirigacha davom etsangiz ham o'sha qiyinchilikni ko'rasiz yarim yo'lga borib to'xtab qolsangiz ham siz baribir topilinasiz siz baribir bugungi kundagi tog'utlar tomonidan izlanasiz keyin bekorga qilmagan ishingizga jabrini tortasiz hozir odamlar mol bilan jihod qilish desa til bilan jihod qilish desa uni zararidan qo'rqib mana shu narsadan tiyiladi qiziqda siz o'zi bir narsani tushuning nima uchun shu mol bilan jihod qilishlikni jihod deb nomladi shariat nima uchun til bilan jihod qilishlikni jihod deb nomladi chunki siz joni bilan jihod qilayotgan odam qo'li bilan jihod qilayotgan odam qanday jonini xatariga tikkan bo'lsa siz ham xuddi shunday xatarga tikib qilasiz bu ishni siz nima bu xatarsiz bunaqangi darajaga erishishni o'yladingizmi til bilan jihod qilayotgan maqomiga erishmoqchisiz sizga yana hech qanday xatar kelmasa qanaqa unda siz joni bilan jihod qilayotgan odamga teng bo'la olasiz shu til bilan jihod qilib joni bilan jihod qilayotgan odamga yetadigan xatarni bo'yningizga olib gapirasiz ana shu uchun sizni til bilan jihod qilayotgan deyiladi keyin xuddi shunday mol bilan jihod qilayotganlar ham hozir bir so'm ikki so'm pul beradi qaraydiki u bunday hidi chiqyapti pul jo'natyapti bu odam qayerlargadir deydi shunda birdaniga qo'y bo'ldi tinchgina o'tiraylik deydi bu hidi chiqsa bilingki endi qilmasangiz ham jabrini tortasiz qilib qoling aksincha shundoq kofirni qo'liga tushasiz olloh asrasin ogohlantirish uchun gapiryapmiz sizga orzu qilgandan emas bu kunni shuncha yil yig'ib tergan narsangizni shunday musodara qilib qo'yadi bankdagi hisoblaringizni shunday muzlatib qo'yadi qarabsizki ikkita qo'lizni bunizga tiqib o'tiraverasiz eng kamida bu yoki olib borib o'zini ham qamabyoradi shundoq hechvaosiz shundoq qamab yuboradi qarabsizki qilmagan ishingizga shu ozroq xavotir sababdan musulmonga emas kofirga ketdi shuncha topgan tutganingiz ha aksincha mol yo'l mol bilan olloh yo'lida jihod qilish degani ana shu narsani odam bo'yniga oladi shunig uchun siz moliniz bilan jihod qilayotgan deb nomlanasiz xatarni bo'yningizga olasiz endi nima bo'lsa bo'ladi deysiz molingizni tikasiz olloh yo'liga joningizni tikasiz ana shu uchun siz mujohid bo'lasiz kostyum shim kiyib yurgan bo'lsangiz ham tushunyapsizmi ana shu uchun siz mujohid bo'lasiz umrinizda qo'lingizga qurol ushlamagan bo'lsangiz ham chunki siz mujohid tikkan jonni tikdiz oshiqchasi bilan molni ham tikdiz mijohid taqqitib o'qn yeydi o'lib ketadi osonroq unga kerak bo'lsa tashqaridagi odamga qiyin ehtimol yigirma yillab o'ttiz yillab ehtimol umrbod qamoqqa kirib ketishligi mumkin tilini deb molini deb shuni islom yo'liga ishlatganligi uchun ana shu siz bo'yningizga olasiz shu uchun siz keyin molingiz bilan yoki tiliz bilan mijohid deb nomlanasiz odamlar hozir bu maqomga erishishni istaydi unga keyin bu zararlar umuman kelmasa ha keyin agar kelib qolsa bormi atrofdagilar birdan chiqadi ana ko'rdingmi deydi seni deydi ana shu ta'minlayman deb mana shu odam nima kuylarga tushdi deydi endi shunaqa bo'ladida endi jang va o'z navbatida to'g'ri ehtiyotini olish kerak sezdirmasdan ish qilish kerak lekin endi baribir bir kun bu narsa sodir bo'lsa siz mujohidsiz jonni tikib qo'ygansiz shu taqdirga rozi bo'lib chiqishingiz kerak mana deyilnyapti maolloh aytyaptikisizlardan boshqa odamlarni almashtiradi ollohga biror narsa zarar berolmaysizar sizlar olloh hamma narsaga qodir degan eni odam og'zini ochib qolib ketaveradi keyingi oyatda olloh taolo aytadi oyatlar ketma ket davom etyapti buyerda shuni inobatga oling ya'ni ayetler, Hiç, ki, suruhu, bu yerda oyatlar haligi tavba surasini oyatlari tartib bilan davom etyapti hech qolib ketgani yo'q o'rtada oyatlar olloh aytyaptiki mana qirqinchi oyat bu yuqorida o'ttiz sakkiz o'ttiz to'qqiz qirqinchi oyat agar sizlar rasuliga yordam bermaydigan bo'lsanglarbataqiq olloh o'zi u kishiga yordam berib qo'ygan اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه وايده بجنود لم تروها وجعل كلمه الذين كفروا السفلى وكلمه الله هي العليا والله عزيز حكيم الله تبتكي صحابي لا قال اكشيكي سلاج يعدم برميل جنب سيلر والله يعدم برقوي جنب سلاج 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 برقوي جنب bu narsa sahobalarga aytilinyapti qarang endi siz bizni qo'yavering din sizlarga muhtoj emas olloh o'zi yordam berib qo'ygan rasuliga deyapti qachon mana kofir bo'lgan kishilar u kishini chiqarib yuborganda makkadan hijratda ikki kishining ikkinchisi edilar ya'ni abubakr bilan ikkalalari ikkalalari g'orda o'tirgandilar do'stlariga qarab aytardilar mahzun bo'lmang olloh biz bilan derdilar olloh ana shunda xotirjamligini tushirdi u kishiga va o'zining askarlari bilan sizlar ko'rmagan askarlar bilan u kishini quvvatladi kofir bo'lganlarning so'zlarini past qildi ollohning so'zi esa u o'zi oliydir olloh azizun hakimdir mana qarang olloh taolo hech kimsiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamga makkadan chiqib ketayotganliklarida yordam bergan na u yerda bir muhojirlar bor edi naki u yerda bir ansorlar bor edi na qurol bor edi qo'llarida naki bir boshqa tayyorgarlik bor edi hech kimsa yo'q holatida olloh yordam berdimi g'orga kirib berkindilar g'orda shundoq keldi abubakr yig'ladilar hozir oyog'ini tagiga qarasa ko'rib qoladi yo rasululloh dedilar olloh yordam berdimi ya'ni olloh yordam berish degani işte, nima degani ekan qarang olloh yordam berish degani kofirlar o'lib ketishi degani emas ekan kofirni cho'chirib tushirib ketishliginiz ollohni susrati ekan tushunyapsizmi <imdansim> olloh ana shuni faqat nasrauloh deb nomladi hozir odamlar buni biz tamkin darslarda ham aytdik nusratni ma'nolarini tushunmaydi nusrat desa shu fath bo'lib ketishligi xuddiki qus fath bo'lgandan keyin allohu akbar deb bayroqlar ko'tarib kirishligi ana shundaygina fath deb o'ylaydi ana shundaygina nasr deb o'ylaydi ha o'zing deydi qaygurda bir g'orda berkinib bi yotibsan katta gapirasan olloh yordam beryapti deb mana shunaqangi deb gapiradi sizga yani rasululloh sallalohu alayhi vasallam vasallmg'orda yotgan joyida ollo yorda bermay nia ekan olloh shuni nusrat deb nomladimi u qo'rqib qochishmas ekan bu g'orda berkinib yotish rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakrni oldilariga yuzlarini yopib keldilar hijratda bu qo'rqoqlik emas ekan yashirinib chiqib ketdilar kechqurun bu qo'rqoqlik emas ekan kofirlarni aldab madinaga ketishni o'rniga savr g'origa qarab ketdilar aksi yo'lga bu kofirlarni bu aldashlik bu qo'rqoqlik emas ekan g'orda uch kun berkinib yotdilar tashqariga chiqolmay lekin o'shanda nusrat sohibi ekanlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun dunyo sizni izlab yurgan bo'lsa ham ko'chaga chiqolmaydigan darajada uydan chiqmay yotgan bo'lsangiz ham siz mansur bo'larkansiz nusrat sohibi bo'lar ekansiz mana olloh rasulini aytyapti hech qaysilaring yo'q paytinglar ham olloh yordam berib qo'ydi rasuliga kofirlar shunday oyog'ini tagida qarasa ko'rib qoladigan darajada olloh rasulini asrab qoldi eson omon madinaga olib keldi sizlarsiz ham olloh rasulini hech qachon xor qilib qo'ymaydi deyapti mana olloh yordam berib qo'ygan bu din demak mansur deyilgan shuning uchun ham azizni azizligi bilan xorni xorligi bilan ya'ni aziz bo'laylik xor bo'laylik bu din aziz hech qachon bizga yoki musulmonlarga boshqaga dinni nusrati qarab qolmagan olloh aytyaptiki mana yordam berdi hech kimsa yo'qligida mahzum bo'lma dedilar olloh biz bilan olloh shunda rasuliga sakinat tushirdi xotirjam o'tirdilar bu dinni mansurligi uchun va olloh sizlar ko'rmaydigan askarlar bilan quvvatladi hech kim ko'rmagan farishtalar bilan xotirjamlik bilan olloh quvvatladi ku ya'ni kofirlarni masalan ko'zini ko'r qilib qo'ydi olloh ularni olloh taolo g'ofil qildi he bu yerga kirmasa kerak deb qaytib ketishdi yani ana shu nusrat ekan qarang siz haqqigizda kofir fikrini olloh taolo arzimas qilib qo'yishligi nusrat ekan tushunyapsizmi arzimas qilib qo'yishligi sizni haqqingizda kofirni fikrini nusrat ekan olloh mana kofirlarni bunday o'sha yerda g'orni og'ziga qarab turgan joyida kofirlarni shunday fikr soldiki xayoliga e bu yerda bular hech qanaqangi kirmasa kerak degan fikrni arzimaslikni fikrini solib qo'ydi ana shu ko'rinmas lashkarlar degani ollohni yordami mana shunaqa bo'ladi hech kimsa sizga yordam berolmayotgan joyda olloh sizga yordam berishi hamma qarab turgan joyida nima bo'lar ekan deb tomoshabin bo'lib olloh sizga yordam berishi ana shu nusrat deyiladi bu nimaga ishora bo'ladi sizga qo'rqmasligingizga yo'lingizni aniqlab olishingizga tashqariga chiqqaningizdan keyin yana shunaqangi hodisa bo'lsa bo'ldi endi tinchgina o'tiray boshqasiga men chidamayman demang aksincha hech kimsa sizga yordam bera olmayotgan joyda hech kimga muttaham qilmay hamma sizga nima bo'lar ekan deb tomosha qilib o'tirgan joyida olloh yordam berdimi endi sizga bu narsa bir ishora bo'ladiki ertaga bundan boshqa vaziyatlarda ham hech qachon shuning uchun qo'rqma olloh yordam bersa hamma tomoshabin bo'lib o'tirgan bo'lsa ham sen nusratga erishasan mana hozir rasululloh rasullo alayhi vasallam qarang g'orda yotibdilar ansorlar qarab o'tiribdi qachon ekanlar rasululloh deb hech kimni qo'lian hech narsa kelmagan makkadagi muhojirlar ham qarab o'tirishibdi nima bo'lar ekan endi qanday yetib ekanlar rasululloh deb makkada ortda qolganlar madinadagi ansorlar ham qarab o'tirishibdi nima bo'lar ekan endi qanday yetib ekanlar rasululloh deb ikki tomon ham tomoshabin bo'lib o'tiribdi bu yorda chiqarib yuborganlar ham u yoqda kutib olaydiganlar ham hech kim hech narsa qilaolmaga aloqa yo'q telefon yo'q nima bo'lyapti nima qo'yyapti hech kim bilmaydi g'orda yotibdilar necha kun yo'l yurish kerak madinaga qadar ko'ryapsizmi hech kimsasiz yordamisiz hech kimga muttaham qilmay alloh taolo rasulini shundoq madinaga olib kelgan na muhojir bor edi u yerda bir ansor bor edi mana bu narsa mana aytyapmiz olloh dinini qoyim qilishlikda hech kimga muhtojemasligidan va xususan yana diniga olloh nusrat beradigan odamlarni chiqarishda işte. u odamlarni yonida turgan odamlar o'zlaricha o'ylashmasin men seni odam qilib o'tiribman deb ha hahop mana muhojirlar ham ansorlar ham rasulullohga ko'p yordam berdi rasulullohni oyoqqa turishliklariga o'shalar sababchi bo'ldi lekin siz ham rasulullohga olloh yordam bergandiku to'g'rimi xuddi shunga o'xshab undan keyin ham deyapmiz qiyomatgacha dinni ko'tarayotgan odamlar dinni nusratiga sabab bo'layotgan odamlar da'vatchilar bo'ladimi amirlar bo'ladimi o'shalarni de atrofidagi yordamchilar senlarni odam qilib turgan bizmiz deb g'ururga ketmasin hech qachon sizdan avval ham siz o'tasiz sizdan keyin ham u odamlar yo'lda davom etaveradi siz aksincha shu odamlarni yoniga yordamchi qilib qo'yganligiga ollohga hamda aytishingiz kerak u seni odam qilib o'tirgan menman o'zi deb qalbingizga u g'urur kelmasin hech qachon seni ta'minlab turgan seni yordam qilib turgan ishingni qilib turgan menman degan g'urur bu istibdorga tushib qolasiz shundoq olloh boshqa odamni olib keladi buni hayotda ko'ryapmiz qancha odamlar o'tib ketyapti qarang dinga yordam berayotganlar o'rniga boshqalari kelyapti mana shu allohni so'zini tasdig'iki yordam bermasanglar hech qisi yo'q faqat fqatlloh degan olloh yordam berib qo'ygan ekkallari mana g'orda <laughs> o'tirgan paytlarida deyapti bo'lma olloh biz bilan birga deganlar <laughs> olloh o'z huzuridan bir sizlar ko'rmaydigan askarlarni tushirdi kofirlarni kalimasini olloh past qildi va ollohning kalimasi esa o'zi oliydir bu nimadan dalil aytyapmanki demak siz orqaga qaytmasligingiz kerak agar qaytsangiz ollohni yordami ko'tariladi odamlar ko'pincha shunda sizga aksini maslahat beradida endi tinch o'tir bo'ldi deydi shuncha to'polondan keyin si, keyinendi keyingisi yomon bo'ladi endi tinch o'tir deydi yo'q de endi tinch o'tirmaslik kerak bo'ladi chunki shuncha narsani no, no, ko'rgandan keyin endi tinch o'tirsangiz keyingisi yomon bo'ladi keyingisi undan battar yomon bo'ladi aksincha sizga olloh shunaqa yordam bergandan keyin uni shukronasi siz yo'lni yanada qattiqroq davom ettirish kerakligidan u uni shukronasi bo'ladi ya'ni shuning uchun masalan qarasngiz rasululloh i g'azotlarida hamma g'azob keyingisidan qattiqroq bo'lgan mana badr uhud azob tabuk undan keyin <muchim> boshqa muta keyin tabuk mana makka fathi yoki hunayn hammasi bir biridan kattarib ketavergan ulg'ayilgan o'silingan mana shunday qilib olloh mana rasuliga yordam berdi endi bu yerda ajoyib narsa kofirlarni kalimasini past qildi ollohning kalimasi esa u o'zi oliydir arab tilini biladiganlar irobga e'tibor qilinglar va jaala kalimata kalimata fatha mansub keyin ollohni kalimasi qarang kofirlarni kalimasida fatha bo'ldimi kalima kafaru kofirlarni kalimasi fatha keyin ollohni kalimasida esa va kalimatu kalimatullohi zamma rof ollohning kalimasi esa u oliydir nima farqi bor buni farqi shundaki kofirning kalimasini past qildi degani bu dalilki kofirni gapini ko'taradigan uni yerga tushiradigan unga fathalik va zammalikni kirgizadigan olloh bu nima degani ya'ni kofirni kalimasi gohida ustun bo'ladi to'g'ri ya'ni kofir masalan sizni ushlab oladi azob beradi so'kadi sizni siz indamay dami izizdan chiqmay o'tirasiz siz past bo'lib qoldingiz qarang kofir sizni ustizga oyog'ini qo'yib tepadi tupuradi ustizga kerak bo'lsa bavul qiladi ustizga so, to'g'rimi hop kofir ko'rinishidan oliy lekin olloh aytyaptiki jala kafaru olloh kofirlarni kalimasini shunaqa qiladi ya'ni ko'taradida o'zi olloh kofirni kalimasini keyin uni tushirib qo'yadigan ham o'zi olloh u kofirni kuchi kuchaygandan ko'tarilib ketgani yo'q ollohni jalida u ollohni fe'lida u jalida degani ya'ni ollohni qo'lida xohlaganda ko'taradi xohlaganda tushiradi kofirni kalimasini ammo ollohning kalimasi bo'lsa kalimatulloh u ko'tarilib tushmaydi u ulya ollohni al kalimasi hech qachon past bo'lmaydi hech ko'tarilib tushmaydi o'zi u oliy kofir seni ustingda o'tirgan bo'lsa ham hamoiym ha chunki o'sha kofirni kalimasini seni ustingdan ko'tarib qo'ygan ham olloh unda ko'p hikmatlar bor ibratlar bor ammo o'zi ollohning kalimasi esa u o'zi oliy kofirnikini esa olloh gohida ko'taradi gohida esa tushiradi qanday qilib olloh kofirlarni kalimasini past qildi o'shanda ya'ni kofirlarni o'ldiramiz ushlab olsak yuzta tuya boshiga dedida de. lekin shu gaplari yerda qolib ketdi kofirlarni uslolmadi to'g'rimi ana shu kofirlarni kalimasini yer bilan bitta qildi degani ya'ni kofirni chuv tushirib ketdilar rasululloh salllohu alayhi vasallam ollohni kalimasi oliy bo'ldi degani olloh rasuliga hijrat qilishlikni va'da berganmidi hijrat qildi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech kim ushlolmadi u kishini yetib bordilar eson omon madinaga ana shu ollohni aytgani oliyligi kofirniki aytganidi bo'lsa olloh yer bilan bitta qilib qo'yganligi olloh azizun hakimdir nimaga yani ana shu ikki ism bilan yakunlanyapti azizun hakim ya'ni izzat ollohniki ho'p endi aytasizki izzat ollohniki bo'lsa nimaga har doim mo'minni aziz qilmaydi nimaga mo'min gohida kofirni oyog'ini tagida yotadi chunki hakim u ya'ni olloh ko'ryapsizmi ikkita ismni de farqini ha izzat degani hamma vaqt sizni aziz qilib qo'yadi degani emas chunki hikmatiga to'g'ri kelmaydi u bir misolda bolangizni izzat ikromda qilishni istaysiz to'g'rimi ya'ni hech kimga urdirmay so'ktirmay bolangizni katta qilishni istaysiz bolangiz aziz bo'lsin deysiz ya'ni hech kimni oldida kam bo'lmasin deysiz lekin aqliz bo'lsa shunda shu Şu, aziz bo'lishi uchun gohida bolangizni xorligiga rozi bo'lasizmi ya'ni masalan bir burun ish qilsin deysiz ishlasin deysiz yordam bermaysiz gohida masalan haligi trenerga berasiz uni urushga kurashtirishga boshqaga u boradida keyin uradi bolalar bolangizni masalan boksga berasiz kurashga berasiz ushlab otib yuboradi bolangizni u yoq buyog'i chiqishi mumkin sinishi mumkin boyangiz bechora xo'rligi keladi tepadi bolalar uni borib maktabga berasiz qancha urishadi o'qituvchilar uni bolalar qancha urib qo'yadi maktabda uni lekin izzatingiz yetsa ham shu yerda ha ho'p deb indamaysizmi chunki hikmati bor buni deysiz odam bo'lishi kerak bu mana shunaqa tayoq yemasa kalta kiymasa ozroq qiynalmasa odam bo'lmaydi deysiz izzatingizni yig'ishtirib qo'yib sabr qilasiz hikmati bor deysiz to'g'rimi vailahaa alloh taolo bandasiga batariao shuning uchun ham aziz bo'lasan deganda hamma vaqt aziz qilavermaydi uni gohida kofirni kalimasini sizni ustingizdan hokim qilib qo'yadi nimaga tarbiyalaning pishing ibrat oling qur'on sunnatda hayotingizda voqeligingizda yashang sizga u afsona bo'lmasin shunchaki qissalarda sharlab beriladigan ha sizga o'sha afsona g'or qissasi bo'lib o'tib ketaveradi bu shuning uchun ham gohida olloh sizga izzatini ko'rinishidan tortgandek ko'rinadida olloh sizni kofirni qo'liga tushirib qo'yadi chunki olloh hakim shuning uchun ham doimo ikki ismi bir biriga bog'lanadi ollohu azizun hakim olloh azizun hakim faqat izzatini ko'rsatmaydi sizga gohida izzatini bunday tortgandek bo'lib qoladi kofir sizdan kuchlidek kofirni qo'lida xo'rlanayotgandek his qilasiz o'zinizni bu ollohni izzati yo'qolib qoldi nusrati yo'qolib qoldi degandan emas hakimligidan u u hakimligidan shuning uchun keyingi oyatda olloh mana aytadiki endi nima qilish kerak xo'p desa alloh shuncha yordam bergan bu yordamlarni shukronasini qilib infiru yengilu og'ir ko'rinishda qo'zg'alinglar deydimollaring bilan va jonlaring bilan olloh yo'lida jihod qilinglar zalikum lakum in kuntum ta'lamun agar bilsanglar mana shu narsa sizlarga yaxshidir deydi mana bu faqatgina yuqorida aytganimdek jihod maydoniga ketish emas bu shuning uchun ham olloh mollaring bilan deyapti mana va jonlaring bilan deyapti sizga savol hozir mana ali roziyallohu anhu shu oyatdagi tanbehlar ostiga kiradimilar muhammad ib maslama shu oyatdagi tanbehlar ostiga kiradimilar ya'ni qo'zg'almadinglar alimlik azob bilan sizlarni azoblaydi qo'zg'almaganlaring uchun degan tanbehlar ostiga kiradimi ular yo'q nima uchun chunki ular qo'zg'aldi ular lekin o'zini ishini qildi keyin o'zini ishi unga muhimroqligi uchun to'g'rimi muhammad masalan madinaga amir bo'lish kerak edi ali roziyallohu anhu ahli baytga bosh bo'lib qarab turishi kerak edi ular qo'zg'aldi biz ham chiqishimiz kerak dedi yo rasululloh ijozat bering bizga dedi lekin rasululloh aytdilarki seni bu yerdagi ishing senga muhimroq dedilar shug uchun ular o'sha yerda shu oyatda qo'zg'alganlar safiga kirdi ular shu uchun ham biz hozir yana aytyapmiz butun ummat shomga to'dalansin demaymiz biz buni voqelik yo'l qo'ymaydi ham bu narsaga imkonsiz ham bu narsa kerak bo'lsa shomdagi amirlardan so'rasangiz ham sizga hammang kel demaydi siz deydi moligiz bo'lsa molingiz bilan jihot qiling deydi davat qilsangiz tashqarida turib da'vatingiz bilan jihot qiling deydi hammaga sen shu yoqqa kel demaydi modomiki shunday ekan maqsad nima bu yerda maqsad yoppasiga dinga qo'zg'alish din g'amida yashash u dunyoyingizga botib qolmang yengil yengilu og'ir suratda qo'zg'aling degani yengil yengilu og'ir nima degani mana shunaqangi da'vat qilish mol bilan yordam berish yoki jon bilan jihod qilish faqatgina haligi bo'ydoqlarni ishi emas u hozir odamlarda bir bahona bor <laughs> ha senga osonda deydi bir joyda yashirib olib bir qilib gapirasan deydi axir meni qancha bola chaqam bor orqamda meni deydi qancha odam turibdi orqamda shuncha odamga hozir men deydi zararim tegadi deydi ana shu siqol degani siqol siz og'irsiz rostdan ham sizni tushunamiz ha kimdir yengil o'zi bitta jonni o'zini joni yoki bitta xotini bor hech kim yo'q boshqa yengil jihod qilsa moli bilan ham qilaveradi tili bilan ham qilaveradi qochib ketadi bir joyga yoki nafsi bilan ham borib jihodga qo'shilib ketaveradi yengil u lekin baab, baab, bir odamlar bor rostdan og'ir qavm qarindosh bor bir yigirmata o'ttizta bola bor xotin bola chaqa bor og'ir lekin bu og'irlik insonga baribir orqaga chekinishga ruxsat bermaydi ekan olloh chunki yengil bo'lgin og'ir bo'lgin qo'zg'al degan hozir odamlar aytadi meni deydi qancha biznesim bor deydi uy joyim bor u bor qancha narsa bor menga deydi og'irda endi u deydi qancha narsaga zarar yetishligi mumkin deydi men jihod qilsam deydi moli bilanmi joni bilanmi nima bo'lsa ham olloh aytyaptiki ha shunaqa bo'ladi yengil yengilu og'ir qo'zg'alinadi sahobalar nima qildi kela kela tillalarni olib kelib tikib yubordiku jangga og'ir edi sahobalarga ham bu u faqatgina haligi yetim mesirlarni borarga joyi yo'qlarni ishi emas jihot mollaringu jonlaring bilan mana qarang birinchi o'rinda molni keltiryapti mol bilan jihodni olloh jihod deb nomlagan u bugungi kundagi haligi bizni istilohimiz emas bu mollaring bilan jihod qilinglar va nafslaring bilan jihod qilinglar olloh yo'lida deyapti mana shu sizlarga yaxshidir agar bilsanglar ha lekin bilmaydida odamlar olloh shuning uchun ham agar bilsanglar sizlarga shu yaxshi deyapti chunki bunday qilmaysiz gohida aksi bo'ladida o'sha şey, molingizga ham joningizga ham shikast yetadi mana shu nafirul am degani ommaviy qo'zg'alishlikni de. olloh buyurdi dushmanga rumga jang qilishlikka ahli kitoblar kofirlarga jang qilishlikka va mo'minlarga ana shu jangga chiqishlikni qat'iy olloh ya'ni g'ayrat bilan bo'lgan yoqtirmagan bo'lgan chiq hammang deyapti faqat haligi shijoatlilarni ishi emas bu qiyin bo'lsin oson bo'lsin chiq deyapti buni tafsirda ulamolar aytgan mana bu nima degani yolg'iz bo'lgin jamoatlik bo'lgin mana qarang bitta o'zingsan senga oson sen chiqemas yo'q jamoat bo'lsang ham chiq bu gana, musayam, nima degani haligi bir etak bolang bo'lsa ham nima bo'lsa ham hammang chiq deyapti mana g'ayrating bo'lsin g'ayrating yo'qolgan bo'lsin chiq faqir bo'lgin boy bo'lgin chiq yosh bo'lgan qari bo'lgan chiq piyoda bo'lgin ulovda bo'gin chiq otliq bo'lgin yoki ulovda bo'lgin unda ham chiq quroling kam bo'lsin quroling ko'p bo'lsin chiq samolyoting bo'lmasa ham ya'ni va ishing bo'lsin ishing bo'lmasin chiq ya'ni biznesing bor seni ishing ko'p mana sen bekorsan unaqa emas hammang bo'ydoq bo'lgin oilalik bo'lgin chiq va atrofda qavm qarindoshdan yengil bo'lgin va sen o'zingga ergashuvchilardan atrofda haligi yengil bo'lgin va ular atrofingda ergashib olgan seni etagingdan tutib olgan ko'p bo'lgin chiq chiqqanda tez chiqqin oson chiqqin nima bo'lganda ham chiq hammasi ana shuni ostiga kirib ketadi bu meni gapim emas fathul bayon kitobidan olib keltirilgan tafsir mana aytyaptilar oyat hamma ana shu ma'nolarga umumiy o'z ichiga oladi saraflar oyatni mana shunaqa tafsir qilgan yengil og'ir degani hamma ma'nolar ichiga kirib ketadi ketadiuni mana aytyaptilar aytyaptilarfuqarolar ya'ni kambag'allar nafs bilan jihod qilgan boylar bo'lsa moli bilan va ular ham nafsi bilan ham masalan abu bakr umarlar moli bilan ham nafsi bilan ham jihod qildi ho'p lekin bir narsa bor buni biz tushunishligimiz kerak sahobalar shu yerda hozir moli bilan ham nafsi bilan ham jihod qildi to'g'rimi chunki bu o'sha yerda abadiy qolib ketiladigan jihod emas edi to'g'rimi rumga borishda mana bir oydan keyin qaytib kelishdi endi hozir hozirgi jihod siyosati shunaqangi siyosatki maydonga kirgan odam endi odatda o'sha yerda qoladi bo'ldi qayta tashqariga chiqmaydi chiqqan taqdirda ham u keyin uzoqqa bormaydi u chikada, no odam qamaladi shuning uchun chiqishni hech tavsiya bermaymiz ichkariga kirgan odam qaytib tezda uni gapi chiqadi qamaladi unaqa odam va qaytib chiqib qamalmagan taqdirda ham avvaligidek hayotda o'rnini topib ket olmaydi buni mana hozir kim jihoddan chiqqan bo'lsa yaxshi bi'ladi shuning uchun ham aytyapmizki bugungi kunda moli bilan jihod qilayotgan odam agarda yaxshigina moli bilan jihod qilaolayotgan bo'lsa nafsi bilan jihod qilishga hojati yo'q uni tushunyapsizmi chunki ummat adadi yetarlik ummat adadi mol yetarsiz mol yetmaydi siz abubakr umardek ham nafsim bilan ham molim bilan jihod qilaman desangiz bu yaxshi yomon joyi yo'q lekin qaytib molingiz bilan jihod qila olmay qolasiz keyin deyman abu bakr umarlar roziyallohu anhular ular borganda qaytib kelganda yana biznesini joyiga qo'yib yana moli bilan ham jihod qilib yana nafsi bilan ham jihod qilib yuravergan lekin hozir vaziyat unaqa emas molingiz bilan ham jihod qilganingizdan keyin nafsim bilan ham jihod qilaman desangiz endi mol bilan jihod qilishni unutishingizga to'g'ri keladi chunki endi avvalgidek tashqariga chiqib biznesingizni qilolmaysiz va tashqarisiga chiqishligingizga sizga hech kim maslahat ham bermaydi shuning uchun endi unda o'ziniz o'ylab ko'rishingiz kerak qanchalik foydangiz teyayotganligini qalbingizda olloh ixlosni bilsa men shu molim bilan ko'proq foyda beraman deb qasd qilsangiz nafsim bilan borsam hozir o'zim ham bitta quruqqa tegin tamoq bo'lib yeb o'tirishim kerak undan ko'ra shuncha odamni men shu ta'minlashligim kerak deb hech qo'rqoqlikdan emas bahonadan emas qalbingizda ixlosdan mana shu narsaga ollohga siz o'ziz va'da bersangiz men molim bilan jihod qilaman deb inshaalloh sizga bu hech uh, qanaqangi tana bo'lmaydi 'ayb emas bu narsa bu chunki bugungi kunda jihod maydonidagi odamlardan so'rang xohlagan odamingizdan sizga xuddi shu fatvoni beradi xullas bu farzi kifoya deyilyapti mana bu dushmanni daf qilish qodir bo'lingancha bu farzi kifoya ya'ni agarda hech kim qilmasa jamiki musulmonlar yer yuzida uni qilishlikki hammaga farz bo'ladi mana shu sizlarga yaxshi deyapti de olloh agar bilsanglar ya'ni o'tirib olganlaringdan xotirjamliklaringdan shu sizlarga yaxshi chunki bunda allohni roziligi bor agar bilsanglar deyilnyapti xullas bu mana birinchi toifani e, hukmi bo'ldi u kim e, bu birinchi toifahm emas hali birinchi toifaga ham kirmabmiz z ya'ni jihodga targ'ib o'sha qolib ketganlarga bir tanbeh bo'ldi bu keyingisi endi mana

yaradorlar masalan ba'zi odamlar bor shunaqangi kasali borki jihot maydoniga borsa unaqangi dori dar darmoni yo'q u yerda uni yoki u dori darmoniga pul yo'q keyin jihot maydoniga borsa hozir ishlab boshqa qilib pul topib shu e, kasaliga dori olib boshqa qilib yuribdi ana bu odamlarga uzr bor kasalligi sababdan jihot maydoniga borsa ular qiynalib qoladi dori darmonga puli yo'q dori darmonni o'zi yo'q u yerda bu odamlarga uzr bor zaif ular deyilnadi yoki zaif deganda de, masalan o'zi jismonan zaif ba'zi odamlar sog'lig'i ko'tarmaydi yani. yoki ya kuchsiz shunaqangi bir odam ana yani shunaqangi odamlarga odamlargay chollar masalan keksayib qolgan kampirlar masalan ayollar ayollardan ya'ni, yani bularga gunoh yo'q degan alloh kasallarga ham gunoh yo'q xuddi shuningdek va xuddi shuningdek nafaqa topaolmayotgan odamlarga ham gunoh yo'q nafaqa topolmayapti degani puli yo'q ketishlikka ke. puli yo'q ulovi yo'q masalan bugungi kunda mana shu narsaga kiradi ba'zi odamlarda masalan hujjat yo'q dokument yo'q bir safar qilishlikka mana bunaqa odamlar hammasi shunga kiradi mana lekin qachon bularni hammasiga uzr agar olloh va rasuliga nosih bo'lishsa deyapti olloh va nima degani bu olloh rasuliga nasih bo'lishsa ya'ni xolis bo'lsa bahona qilmasa kasalim bor bunday deb yoki bo'lmasam meni shunaqangi deportim bor <laughs> meni dokumentim yo'q <laughs> pulim yo'q <laughs> deb bahona qilmasa xolis <shalis> bo'lsa olloh rasuliga din nasihat deganlaru rasululloh sallallohu alayhi vasallam ollohga nasihat rasuliga nasihat mo'minlar amiriga nasihat, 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 nasihat va ommaa mo'minlarga nasihat deyilgan ollohga nasihat ollohga xolislik amrlarini bajarishda bahona qilmaslik rasuliga nasihat u kishini yaxshi ko'rish sunnatlariga yordam berish va mo'minlarga nasihat degani ularga ham yaxshilikni ravo ko'rib turish intilib turish borini berishga tayyorlik mo'min birodariga amirlarga nasihat degani ularga itoat qilish xato qilsa aybini e, yaxshilik bilan tushuntirish ularga amirlarga hammaga nasihat ana yani shuni aytyapti olloh olloh rasuliga xolis bo'lishsa ularga gunoh yo'q deyapti mana Ma min sabil muhsininlarga biror tanaga yo'l yo'q mana jihodga bormasada bitta odam lekin muhsininlik qilib bormasa unga hech kim ta'na qilishga yo'l yo'q nima degani muhsinin ya'ni qo'ldan kelgan ishni qilyapti jihod qilmasa ham uni uzri bor kasalmi u masalan yoki yuqorida aytgandek safar qil olmaydi puli yo'q yoki amir uni o'zini o'sha yerga qo'yib qo'ygan sen o'sha yerda o'tir o'zing degan unga yo'l yo'q deyapti olloh tana qilishga hech qanaqangi ya'ni hech kim uni malomat qilishligiga yo'l qo'yilmaydi bular chunki muhsii allohu g'ofuru rohim olloh mag'firatlik va rahmlidur endi qarang nima uchun oyat mag'firatlik rahmlik degan yani ism bilan yakunlanyapti biz aytdik hech qaysi ismi ollohni bir oyatni oxirida bejizga kelmaydi albatta uni mavzuga dahli bo'ladi olloh mag'firatlik rahmlik degani dalilki asli ana shular ham gunohkor bo'lishi kerak edi subhanalloh ko'ryapsizmi jihoddan qolganiga asli shular ham gunohkor bo'lishi kerak edi lekin endi olloh mag'firatlikda alloh rahmlik bularni gunohkor qilmaydi bo'lmasam bu yerda olloh masalan aytishi kerak ediki olloh masalan savob beruvchi ha olloh masalan e, aziz olloh masalan e, boshqa hakim o'shunaqa demayaptiku to'g'rimi olloh mag'firatlik rahmlikdir degan ism bilan yakunlanayotganligi bular baribir o'zini endi dunyoni ishini qoyim qilib qo'yibman deb o'zlaricha g'ururga ketmasin bular aksincha olloh ularga izm bergan bo'lsa ham istig'for aytib turadi olloh kechirsin bizni shu jihod qilmayotganimizga deb turadi ko'ryapsizmi farq nimada hozir odamlarga yoqmaydi jihod haqidagi gaplar darslar u olloh kechirsin bizni jihod qilmayotganimizni deyishni qo'ying jihod qilmayotganiga o'zini baxtlik his qiladi o'zini to'g'ri yo'lda his qiladi jihod qilmaganiga aksincha mo'min shunaqa bo'ladiki uzrli bo'lsa ham olloh uzr bergan odamlar safida bo'lsa ham boshqa ishni işte, qoyillatib muhsin bo'lib qilib qo'yayotgan bo'lsa ham hech kim unga tana qilishga haqqi bo'lmasa ham lekin u mo'min o'zi nafsida olloh meni kechir men jihod qilolmayapman deb turadi mana buni tasdig'i o'sha yig'lab ketgan odamlarni siyratida ko'rdikku yig'lab ketdilar biz jihod qilolmas ekanmiz deb ana shunaqa odamga uzr bor alloh mag'firatlik rahmlidir degan mana bu pul topaolmayotgan odamlarga gunoh yo'q dedi qarang mana bu da, dalilki ulamolar shu oyat tafsirida aytgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida sahobalar dinga tayyorgarlikni da'vatgami yoki jihodgami ta'minotini o'zi cho'ntagidan o'zi qilgan hamma o'zini uzu o'zi ko'targan baytulmol degan narsa bo'lmagan xuddiki hozir bizni ahvolimiz qanaqa mana kimlardadir bordir endi baytulmol masalan lekin masalan biz o'zimiz bilgan tanigan odamlarni aytyapmiz baytulmol degan narsamizni o'zi yo'q masalan dars bermoqchimiz bir yigirmata bolani to'talaymiz hamma o'zini ta'minlash kerak deymiz hech kim unga masalan seni ta'minlayman men o'qitaman deyolmaydi va'da berolmaydi uni otalikqa olib jihod maydonida ham aksar odamlar shunaqa ha bor to'g'ri lekin hammaga yetmaydi ko'pchilik o'zini ta'minlashga majbur o'zini o'zi ko'tarish kerak qiyinchiligini ta'minotini islom avvalida sahobalar ham ana shunaqa bo'lgan o'zini o'zi ko'targan hech bir ular birovni ta'minlab turgan joyi yo'q bo'lgan illoki bir g'animatlar kelib qolsa boshqa bo'lsa rasululloh taqsimlab berganlar lekin hech kimga rasululloh baytul mol qilib oylik chiqarib hammaga unaqa narsa bo'lmagan hamma o'zini o'zi ko'targan va boshqa boocha musulmonlar ularga yordam bergan endi buni aytayotganimni sababi o'tgan darsda ham aytdik hozir ba'zi g'ur yoshlar kelib oladida ilm bo'lmoqchi masalan yoki mujohid bo'lmoqchi ishni i̇şte shundan boshlaydi menga deydi oyiga falon so'm chiqarib turadigan odam yo'qmi men bir o'qimoqchiman deydi yoki men bir jihod qilmoqchiman oyiga menga palon so'm chiqarib turadigan odam yo'qmi deydi kim bunaqa qilib boshlagan ekan hech qaysi davatchi bunaqa bo'lib yetishmaydi rasululloh salllohu alayhi vasallam sahobalarga ham hech qaysiga sizlarga men palon so'mdan oylik beraman deb atroflarga to'dalamaganlar balki shundoq bittasini chaqirganlarda yordam bering deb kelgan paytda bitta dinor berib bir odamga yordam qilgan bozordan shunday bir bolta sotib olganlarda keyin chiqib turib bir daraxt shoxasini sindirib boltaga dasta qilib berganlarda qo'liga tutqizib mana uni olda borib tog'dan o'tin ter deganlar ke de hech kim seni bu yerda otalik qil olmaydi deganlar mannoda borib tog'dan o'tin ter kelib keyin odamlarga olib kelib sot deganlar o'shanaqa qilib kuningni ko'r hech kim seni otalikqa olmaydi islom mana shunaqa bo'li oyoqqa turadi hech kim sizni otalikqa olmaydi men seni ta'minlab turaman deb mana shu narsaga rozi bo'lgan odam bu dinga xizmat qiladi bir gaplarni eshityapsiz işte endi odam xafa bo'ladi bunaqa paytda bu dinga xizmat qilaman degan odamni gapi emas bu falon so'm berib tursangiz men dars qilib turaman falon so'm berib tursangiz men ishlab turaman degan narsa bu uyat bu din unaqa oyoqqa turmagan hech qachon hop qilinadi qo'lda bo'lsa qilinadi lekin hech kim buni soliq solib qilmaydi shuning uchun ham olloh aytgan mana agar sizda bo'lmasa qilmang lekin odamlarga soliq solmang shuni tushunib oling sizda yo'qmi pul qilmang undan ko'ra pul toping lekin odamlarga soliq solmang olloh aytyaptiki mana nafaqaga pul topolmayotgan odamga xaraj yo'q deyapti gunoh yo'q deyapti pul yo'qmi qilmang hech kim sizga men qilishim kerak deb odamlarga haligi soliq soling deb buyruq qilmagan shariatda undan ko'ra pul toping o'shandan oshganida qiling agar imkoningiz bo'lsa ya'ni bo'lmasa sizga gunoh yo'q hech narsa qilmasangiz ham mana olloh aytgan mana olloh rasuliga xolis bo'ling ana shunda siz muhsin bo'lasiz ya'ni qo'lingizdan kelgan ishni qilgan bo'lasiz sizga hech qanaqangi tanaga yo'l yo'q bo'ladi keyingi oyatda olloh taolo aytadi xuddi shuningdek yana bir kishilarga gunohi yo'qki ular sizni oldingizga keldi siz ularni yuklashligingiz uchun siz aytdingizki men sizlarga topolmayapman yuklashlikka ulovni dedingiz ular shunda burilib ketdilar qaytib orqalariga ko'zlaridan yoshlar oqqan holda ko'zlari yoshdan oqqan holda qaytib ketdilar ular ishlatishga pul topolmayotganliklariga mahzun bo'lgan holda qaytib ketdilar ularga bunday qilganliklarida gunoh yo'qdir mana shunday odamlarga gunoh yo'qdir deyapti bu nima degani mana yuqorida aytganimizdek bir odamlar rasulullohni oldiga kelgan yo rasululloh bizga ham bir ta'minot bering degan mana qarang bizga ham bir ulov bering biz ham safar qilaylik siz bilan jihodga chiqaylik deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar menda beradigan narsa yo'q deganlar ulov yo'q ta'minot yo'q sizlarga deganlar bo'lsa o'zlaring o'zlaringni eplasanglar chiqinglar deganlar o'zlaring o'zlaringni eplyolmaysizlarmi men sizlarga boshqa joydan topib bera olmaymn deganla ulov ham topib olmayman ovqat ham topib olmayman bmaa qolaveringlar deganlar shunda ular bu ne'matdan mahrum bo'lganligidan yig'lab mahzum bo'lib qaytib ketishgan nafaqa topolmaganliklaridan jihodga bu aybemas ekan qarang rasululloh berolmayman deyishliklari va ular ham qo'lida pul yo'qligi ayb emas ekan bu va bu. lekin bunga uzr bor deyilyapti bunga gunoh yo'q jihoddan qolib ketganligiga mana yuqorida aytgan narsamiz Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatga soliq solmaganlar chunki ko'rib turibdilar ummat qo'lidan kelganini qildi buni nechi marta aytayapmiz biz hech qachon odamlarga soliq solinmaydi bu Rasulullohning sifati emas umumiy tarzda odamlarga yordam qilinglar deb qo'yilinadi lekin ey paloncha tur yordam qil ey paloncha palon qil u narsa Rasulullohning sunnati emas rasululloh ham mana bu yerda ey abu bakr tur tur ming dinor olib kel ey umar tur yarim molingni olib kel usmon tur turkiyaga tilla olib kel usmon tur 300 ta tuyo olib keldi demaganlar hech qachon Ommatan ey musulmonlar nima qilsanglar ham orzoq endi mana musulmonlarga yordam qilinglar deganlar kim nimani olib kelsa olib kelgan yo'qlariga rasululloh keyin yana odamlarga soliq solib o'lgani ustiga tepkan qilib mana larga ham qilibuboinglar demaganlar hech qachon buni talab qilmang bizdan hech qachon qilmaymiz ham biz buni hech qachon ommaviy tarzda qilamiz bu hech qachon boshqa unaqangi odamlarga xos palon so'mdan soliq solib yborish sunnati emas u kim shundan keyin o'zidan bilib qilsa qiladimi yo'q odam nima qilish keyin desa yo'q odam ketaversin unga um, gunoh yo'q mana rasululloh ham men sizlarga hech narsa topolmayman deganlar yig'lab qaytib ketishdi ularga gunoh yo'q degan olloh bular o'zi bor yo'q yetti kishi bo'lgan ekan qarang rasulullohni oldiga tuya bering bizga ulov bering deb kelgan rasululloh yo'q menda deganlar keyin yig'lab qaytib ketishgan o'shalar haqida keyin mana shu oyat tushdi bular uzurlik dedi puli yo'q bularni ya'ni chunki taklifga e, ojizga taklif yo'q shariatda ya'ni ojizga buni haligi javobgar qilish yo'q ojiz bu odam ho'p gohida lekin o'sha ojizlik boshqa bir fe'lni uni o'rniga qilishni o'rniga u soqit bo'ladi insondan ojizligi sababidan ya'ni masalan e, yuqorida aytganimizdek bitta odam kasal jihod olmaydi maydonga borib ho'p yoki bitta odam masalan ilm olyapti ilm beryapti yoki ya ishlayapti maydonga borishlikka unga haligi uzr bor dedik endi bu shu narsa hamma ibodatuni ustidan soqit bo'lib ketmaydi badalga soqit bo'ladi tushunyapsizmi badalga soqit bo'ladi degani ha unda siz masalan ishlang deyiladi pul toping pulingiz bilan yordam qiling unda siz o'qing ilm oling ilm tarqating chunki jihod o'zi shu ilm uchun qilinadi badalga soqit bo'ladi bir badalni qilishga deyapti u umuman soqit bo'lib ketmaydi jihod shuni bilib oling jihod musulmon zimmasidan soqit bo'lmaydi hech qachon illoki soqit bo'lsa ham badalga soqit bo'ladi nima ekan badal yuqorida aytganimizdek yo mol bilan qilishga yoki til bilan qilishga boshqa uchun soqit bo'lmaydi jihod ya'ni yoki kasal bo'lsa ham hattoki o'zini ibodatiga soqit bo'ladi kasal odam ham masalan o'a endi ibodatini qiladi qo'ldan kelgancha dinga yordam beradi va hokazo eng bo'lmaganda azmi qarorga soqit bo'ladi tushunyapsizmi mana aytyapti bun bu meni gapim emas mana qurtubiydan olib keltirilyapti eng bo'lmaganda azmi qarorga soqit bo'ladi degani hech bo'lmaganda tasavvur qilaylik bir kurpa bo'lib yotibsiz hech ishga yaramaysiz na o'qishga yaramaysiz na bir mol bilan jihod qilishga yaramaysiz na nafsingiz bilan jihot qilishga yaramaysiz azmiz bilan jihod qilasiz yotgan joyingizda kofirlarni qarg'ab yotasiz musulmonlarga ollohim yordam ber deb duo qilib yotasiz musulmonlarni gunohlarini haqqiga istig'for aytib yotasiz o'shalarni haqqiga ibodatlar qilib ularni haqqiga bir istig'forlar aytib zikrlar qilib yotasiz duolar qilasiz o'shalarni haqqiga azmi qaror bilan jihod qilasiz hech bo'lmaganda jihod hech qachon zohit bo'lmaydi musulmondan quvvat jihatdan ojiz bo'lasizmi mol jihatdan ojiz bo'lasizmi buni farqi yo'q deyapti deyapman ana shunaqa ojiz bo'lsangiz siz ana shunda uzrli bo'lasiz va ajr olasiz mana buni dalili rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha tabuk g'azotida yurganlarida aytganlar sizlar madinada shunday odamlarni qoldirib keldinglarki sizlar qanday sayrda yurgan bo'lsanglar ham nimaniki nafaqa qilgan bo'lsanglar ham qaysiki vodiyni kesib o'tgan bo'lsanglar ham ular madinada turgan joylarida sizlar bilan birga deganlar sahobalar yo rasululloh qanday qilib ular biz bilan birga bo'lishadi madinada ular madinada turgan bo'lsa biz tabuklarda tabukla yurgan bo'lsak shuncha vodiylarni kesib o'tyapmiz qanday qilib ular biz bilan birga bo'ladi deganlarda rasululloh aytganlarki ularni chunki uzr habs qilib qo'ygan ko'ryapsizmi mana demak shuning uchun ham ali roziyallohu anhu tabukda ishtirok etgan deyiladi muhammad maslama tabukda ishtirok etgan deyiladi yoki yuqoridagi mana yettita sahobiy tuya topolmagandan qolib ketganlar yoki kasallar tabukda ishtirok etgan deyiladi garchi u tabuk yeriga bormagan bo'lsada lekin qasdida ularni bordi shu narsa ular ishtirok etgan az qarori bilan ajrda demak ular ham sherik bo'ladi mana shuning uchun aytyapmizu bugun biz jihod haqida gapirar ekanmiz hech kimni biz baligi gapni gapirishga huquq bermaymiz ha bularga qo'yib bersang endi hamma senga deydi o'sha suriyaga tuda bo'lishi kerak ekanda deydi biz nechi marta aytdik bu narsani har darsda deyarli har sohadagi darsda desak to'g'rirog'i ta'kidlayapmiz tamkin darsida de ta'kidladik avloiyot darslarida de ta'kidladik mana qissalarni nechi marta aytyapmiz hamma o'sha yerda to'da bo'lishi kerak deganimiz yo'q biz hech kimga lekin hamma azmi qarori bilan jihod qilish kerak duo qilish kerak ularni yomon ko'rmaydi va yordam beradi qo'lidan kelgan narsa bilan tili bilan moli bilan kerak bo'lsa bir yordam qiling mana internetlarda bugungi kunda jihod haqidagi shubhalarni javob berish qancha odamlar bir jihod haqida shubhalarni yozib yotadi kirib kerak bo'lsa o'sha kommentlarga odamlarni shubhalarini aritish jihod haqidagi mujohidlarni himoya qilish o'sha yerda tani ma'lumotlarni da ulardan daf qilish shubhalarga da odamlarni javob berish ularni maqtash haqqiga duo qilish gunohiga istig'for aytish xato kamchiligini berkitish tilla topgan odamdek chiqib shahmanda qilmaslik mana shu narsalar jihod hamma ummat jihoti deyiladi ana shu ummat bo'lib turib jihodda ishtirok etilinadi yani ana shunda siz uzr uchun qolgan bo'lasiz va sodiq niyatingiz bilan jihod qilgan bo'lasiz shunday qilib mana birinchi toifani tugatdik keyingilar dangasalikdan isyondan qolib ketganlar haqida nifoq bilan emas lekin dangasalikdan qolib ketganlar keyingi darsda inshaalloh bularni qissasidan davom ettiramiz allohu alam